Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Zar chaponlarimizni бюджетный variantchalari и плюс chiroyli, аккуратный variantchalari kelgan. Mana shunaqa бюджетный. Bu tagi ko'k, simi oqqa chiqqan. И bundan tashqari 5 qubba zarlarimiz tugab qolgandi. Bu 5 qubba deymiz. Bundan tugab qolgandi, bundan ham keldi. Ikkita, uchta. Keyin bitta детский ni, bu детский cha emas, bu детский cha emas, zo'r, ishi zo'r, o'shani ham ishi juda chiroyli. Плюс mana buni tagi ko'k, simi sariq, eng ходовой hozirda, yubiley подарка, keyin подарка larga zo'r variantchalarda. Mana yana bitta boshqa gullidan, hurmatli mijozlar. Undan tashqari mana bu zarimiz, lazer to'nimiz бюджетный varianti tugab qolgandi. Ko'plar so'rayotganda, kuyov chaponlarda arzon varianti, boynanki общий komplekt 350 ming so'm qalpoq, belbog' bilan degandik-ku, shu tugab qolgandi. Mana yana keldi yangi partiya. Buni mana buni ko'rib chiqasiz, sifati чёткий, unaqa arzon bo'lgani bilan besifat tikilgani yo'q. Mana shunaqa аккуратный tikilgan hamma joylari. Mana biron joyga teshik, yirtiq, yorilgan unaqa joylari yo'q. Bunaqa joylarni даже ko'rsak, o'zimiz сразу olib qo'yamiz chetga. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Bundan tashqari belbog'larimiz kelgan. Belbog'larda ham бюджетный disklaridan kelgan. Non o'rayotganga hozir shu kecha kunduzda trendga chiqqan non o'rayotgan belbog'chalarimiz. Mana bunisi ham 2-3 yildan beri bir xil o'ralib keladi. Marhamat. И mana bunisi ham. Bu endi doimiy trendga, buni bilgan biladi hamma. Mono'r aytgan variantchalar. Xo'p, и do'ppichalarimizni velvetlari без ramkaligi. Чёткий variantchasidan kelgan. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da, aloqaga chiqaverasizlar.